Hasbunallohu va ni'mal vakil. Bizga Allohning o'zi kifoya. Ishni Allohga topshirish, uni o'ziga suyanish, uni va'dasiga ishonish, Allohning ishiga rozi bo'lish, u haqida yaxshi gumonda bo'lish, yengilligini faqat Allohdan kutish iymonning eng ulug' mevasi. Allohga tavakkul qilish mo'minning eng ulug' sifatlaridan. Tavakkul qilish degan nima degani edi? Esli odamlar ertaroq kelib, mana devorga suyangan, beli charchamayapti, beli tolmayapti. Endi suyanchig'i bo'lmagan odamning beli tolib ketadi. Mana sizlarga dehqoncha misol. Allohga ishlarini topshirgan, Allohga ishini tavakkul qilgan banda hayotda beli tolmay yashaydi. Lillahil masalul a'la. Banda ishlarning oqibati haqida yaxshi gumonda bo'lsa, har bir ishida Allohga suyansa, nimaga erishadi? Allohning himoyasiga, homiyligiga, rioyasiga, qo'llashiga va madadiga. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bu odamning hamma ishi Allohning qo'lida. Ibrohim alayhissalom juda ham katta o'tinni to'plab gulxan yoqishdi. Ibrohim alayhissalomning oyoq qo'lini bog'lab o'tga uloqtirishdi. Havoda uchib ketyapti. Shunda Jibril alayhissalom keldida, "Alaka haja ya Ibrohim?" Ibrohim, menga bir hojatingiz bormi? Ha, ushlab qoling demadi. U sekundlarda bo'lyapti bu ish. Havoda gaplashyapti buni. Uchib ketyapti, hozir yarim sekundda tushadi o'tga. Sizgami dedi. Sizga hojatim yo'q. Robbimga hojatim bor, ammo Robbimga aytishni hojati yo'q dedi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Ibrohim alayhissalom. Alloh taolo nima dedi? Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'ling dedi. Nima uchun? Hasbunallohu va ni'mal vakil degani uchun. Mushriklar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni va sahobalarni qo'rqitib odam yuborishdi. Katta qo'shin ustinglarga to'planib kelyapti. Bu Uhud g'azotidan keyinlar 3 kun o'tib Rasulullohni qo'rqitgani, sahobalarni qo'rqitgan odam yuborganda Rasululloh aytdilar: "Hasbunallohu va ni'mal vakil." Bizga Allohning o'zi kifoya, u vakillikka o'ta loyiqdir. Natija qanaqa bo'ldi? Shu oyatning davomini qarang. Fanqalabu bi ni'mati minallohi va fadl. Bas ana shu yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mati va fazli bilan qaytdilar. Birodar, hasbunallohu va ni'mal vakil deyishni o'rgan. Yuragingdan chiqsin, ishonib turib ayt. Odam bolasi dunyoda yashar ekan, albatta xavotirga, mashaqqatga, vahimaga, qo'rquvga duch keladi. Bularning hammasini oldida sobit turishlikka insonning toqati yetmaydi. Chunki inson ojiz, inson zaif qilib yaratilgan. Va xuliqal insanu zaifa. Inson ojiz qilib yaratilgan. Demak, inson ojiz. Ammo u Robbisiga tavakkul qilsa, Alloh meni qo'llaydi deb iymoni komil bo'lsa, ishini Allohga topshirsa, holi tamomiy yaxshi tomonga o'zgaradi. Kelayotgan qo'rquvlar, hodisalar, voqealar, halokatlar bandani ezib qo'yadi. Shunda unga bitta yo'l qoladi. Hasbiyallohu va ni'mal vakil deydi. Meni hisobim Allohning qo'lida, u naqadar zo'r vakildir. O'zi shunaqa bir musibat tagida qolgan odamni boshqa nima chorasi ham bor? Nima chorasi ham bor? Agar birodar haqiqiy mo'min bo'ladigan bo'lsang, yolg'iz o'zini o'ziga suyan. Alloh taolo aytayapti: "Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Agar sizlar mo'min bo'lsanglar, Allohning o'ziga suyaninglar. Akangizga emas, tanishingizga emas, pulingizga emas, qandaydir kuchliroq aloqalaringizga emas, Allohga suyaning. Agar mo'min bo'lsangiz, shart qo'yapti: "In kuntum mu'minin." Agar mo'min bo'lsanglar. Mana tarixni qarasangiz, Allohga tavakkul qilishlikni misollari to'lib yotibdi. Allohga haqiqiy tavakkul qilganlarda Alloh qanday qo'llaganini qarang. Hojar ona emiziklik Ismoil o'g'li bilan Bakkada qoldi. Ibrohim alayhissalom qo'yib ketdi, Allohga tavakkal deb qoldi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Hojar ona. Ojiz ayol, qo'lida emiziklik bolasi, hali Makka shahri yo'q, sahro. Shunday qo'yib ketaverdi, qolaverdi. Idan lan yuzayyana. Alloh bizni zoyi qilmaydi dedi. Nima berdi Alloh taolo Hojar onaga? Zamzamni berdi. Musa alayhissalom onasi, u ham ojiza, zaif ayol. Fir'avn hukm qilgan, Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il bolani, o'g'il chaqaloqni so'yilsin. Istab yurib, uyma-uy so'yishgan. Qanaqa bir sharoiti bor, qanaqa bir chorasi bor bu ojiza ayolni? Daryoga borib, sevatga solib oqizdi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi. Nima bo'ldi? Fir'avnning qasriga borib, Fir'avnning bolasidek katta bo'ldi. Mana shu Musa alayhissalomni qatl qilish uchun chaqlangan qilichlar, pichoqlar, xanjar, nayzalar Musa alayhissalomning himoyasida, xizmatida turdi. Onasini uyiga olib borib keladigan bo'ldi, Fir'avnning xonadonining bolasi bo'lganligi uchun. Chunki Alloh taologa birodarlar qiyin narsani o'zi yo'q. Shuning uchun birodar, agar qiylangan bo'lsang hayotda, mashaqqatlar ezib tashlagan bo'lsa, dod devorgin kelayotgan bo'lsa, shu muammodan chiqishni xohlaysanmi? Albatta xohlaysan. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma narsani ishi, hukmi o'zini qo'lida bo'lgan Allohga topshirishingni, uni o'ziga tavakkul qil. Seni shioring hasbunallohu va ni'mal vakil bo'lsin. Allohni o'zi kifoya bizga, u vakillikka o'ta loyiqdir. Puling ozayib ketdi, davlating kamayib ketdi, qarzga botib qolding. Hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Ishing yurishmayapti, qayoqqa borsang eshiklar yopiq, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Dushmanlarda xavotir ko'payib ketdi, taqdir, tuhmatlar ko'payib ketdi, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Robbimni o'zi bizga kifoya va u naqadar yaxshi vakildir. Shaytoniy hiylalar, shaytoniy hujumlar ustingga bostirib kelib qolsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Chunki shaytonning hiylasi Allohga tavakkal qilgan bandalarga o'tmaydi. Qaytarib aytaman, Allohga haqiqiy tavakkal qilgan odamga shaytonning makr hiylalari o'tmaydi. Astagfirullah. Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun va kafa bi robbika vakila. Mening iymon e'tiqodli bandalarim ustiga esa sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas. Parvardigoringning o'zi yetarli qo'riqlovchidir. Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishidan bosh tortdi. Jannatdan quvildi, la'natni oldi va Alloh taolodan qiyomatgacha o'lmaslikka izn so'radi. Alloh izn berdi. Iblis nima dedi? Endi mana shu odamni deb turib la'nati bo'ldi, mana shu odamni deb turib jannatdan quvildimmi? Endi men buni zurriyotini hammasini to'g'ri yo'ldan adashtiraman dedi. Oldidan orqasidan kelaman, o'ngidan so'lidan kelaman, ustidan ostidan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman, juda ko'pchiligi seni to'g'ri yo'lingda bo'lmaganligini ko'rasan dedi. Alloh taolo nima dedi? Meni e'tiqodli iymonli bandalarim ustida senga hech qanday hukmronlik yo'q dedi. Shuning uchun hasbiyallohu va ni'mal vakil degan narsa qalbingdan chiqsin. Rostakamiga Allohga tavakkul qil, shaytonning makr hiylalari ham senga zarar qilmaydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi yetarlidir. Qarangda, bir muammoingiz bor. U yoqqa yurdingiz, bu yoqqa yurdingiz, eplolmayapsiz. Shunda bir siz ishongan, sizga yaxshilikni ravo ko'radigan, gapiga javob beradigan, seriyozniy odam, bo'ldi men qilib beraman, ketavering dedi. Bo'ldi ketavering, men to'lab qo'yaman ishingizni dedi. Biz aytgandek ishonchli odam, omonatdor odam, gapiga javob beradi. U haligi har xil qalanqasaq emas va sizga yaxshilikni ravo ko'radi. Bo'ldi ketavering, to'lab qo'yaman, xotirjam uxlavering desa, bitta odam sizga ishingizni hal qilib beraman desa, o'sha nima bo'lib qolasiz? Xotirjam bo'lib qolasiz. Ha, o'lib qolishi mumkin, fe'li aynib qolishi mumkin, u mansabidan ketib qolishi mumkin. Bitta shunaqa ojiz banda ishingni men to'lab beraman desa, xotirjam bo'lasiz u. Hamma ish o'zini qo'lida bo'lgan Alloh ishingni menga topshir, o'zim bitkazib beraman desa, ishona olmaysizmi? Bizning muammoimiz shunda-da. Mana Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu hadisini o'qidik, zikr haqidagi darsimizda. Ya Rasululloh dedi. Bir kunda qiladigan duolarimni qanchasi sizga salovatga aylantirib qo'yay? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi dedilar Rasululloh. Duolarimni 3dan birini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga shuncha yaxshi. Yarmini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi duolarimni? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi. Imom Termiziydan bu hadis. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duolarim sizga salovatga aylanadi dedi. Faqat sizga salovat aytaman dedi. Rasululloh aytdilar, unday bo'lsa gunohlaring mag'firat qilinib, g'amlaring hal bo'lar ekanda dedilar. O'sha darsda o'tganimizdan beri salovat tinmasdan aytayotganlar, qo'l ko'tarib qo'yamiz. Bu darsda qatnashganlarda endi. Bir 10 tadan ko'proq odam o'tiradi darsda. Ashlar ishonolmayapti-da qolganlar. Qanday? Salovat aytsanglar problema hal bo'lib ketadimi? Mana masalan hozir ish yurishmayapti. Undan ko'ra bitta ish bergan yaxshi emasmi? Masalan qarzim bor. Tursa salovat aytib o'tirsam, endi seniki ijobat bo'lmaydi. Mana kam deganda 400 ta 500 ta odam masala eshityapti-ku kunda kelib. Qarang bir 50 ta odam yo'qda, 10 tadan bitta odam qo'l ko'tara olmayapti. Endi ayb kimda ekan? Ha, hayotda osuda, xotirjam, sakinat bilan yashaolmayotganingizga sabab nima ekan? Ishonmayapsiz, birodar. Qanday? Prosta salovat aytsa hal bo'ladimi? Bilmadim. Unda gunohlaring mag'firat bo'lib, g'amlaring hal bo'lar ekanda deyaptilar Rasululloh. Tilingiz bekor qoldi, salovat ayting-da. Ayting-da, ishona olmaysizda. Shuning uchun aytyapmiz, haqiqiy tavakkul qilganga beriladi bu narsa, hammaga emas. Modomiki hayotni beradigan ham, oladigan ham Allohning o'zi ekan. Rizqni berib, man qiladigan ham o'zi ekan. Endi nima uchun boshqalardan qo'rqib, boshqalardan umid qilasan, birodar? Nimaga qo'rqasan birodarlardan? Ustingga kelayotgan ko'p g'am va tashvishlar, birodar, anduhlar nima sababdan kelyapti bilasanmi? Sen hech ham o'ylamagansan bu narsani. Gunohlar deysizlar, taqvoimiz yo'qligi deysizlar, namozga beparvoligimiz deysizlar, lekin bu narsani bilmaysizlar. Nimaga shu muammolar kelyapti bilasizmi? O'zingga o'xshagan odamdan umid qilishliging, o'zingga o'xshagan bandaga suyanishliging, unga laganbardorlik, unga tilyo'g'onalik qilishliging. Shu sababdan ustingga musibatlar keladi. Odamga suyanganligi uchun problema keladi ustingga. Bunaqa qilma birodar. Chunki u sen umid qilib, undan yaxshilikni umid qilib, undan foyda kelishini umid qilib, unga sen laganbardorlik qilayotgan odam ham senga o'xshagan odam. U ham ojiz banda. Shuning uchun Allohning o'zidan umid qil, faqat Allohning o'ziga suyan. Shunda ko'p muammolardan qutulasan. Psixologik muammolardan, ta'madan, laganbardorlikdan, patqalimlikdan va nimadan? Puldor odam kelsa ikki bo'kilib turadi. Pisand qilmaydi senda qani. Sen Allohdan kutgunda, senga mansabdormi, puldormi bir xil bo'ladi. Tekkiz muomala qilasan. De qimmat mashinada, qimmat kiyim bilan kirib kelsa, qimmat telefon bilan. U savdo qilsa, qilmasa qulluq qilasiz, aka keling deysiz. Prosta ko'rib chiqib ketadi. Endi bunday qo'li kaltaroq, yupurroq odam kelib turib, sizga falon pulli savdo qilsa, bunday turasiz sizning oldida. Yana bir muhim narsa, inson bir narsaga erishishligi uchun sabablarni qilish kerak. Sen maqsadingga yetishlik uchun ikkita sabab kerak senga. Bittasi asliy sabab, bittasi tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab bu Allohning xohishi. Tayin qilingan sabab sen qilishing kerak bo'lgan ishlar. Shu ikkalasi bo'lsa, seni maqsading ro'yobga chiqadi. Qog'ozni kuyishiga olov sabab. Ko'katni o'sishiga suv sabab. Qon oqishiga pichoq sabab. Kunni isishiga oftob sabab. Bular bor yo'g'i sabab. Qaranglar, olov, suv, pichoq, oftob sabab. Bular biz xohlayotgan ishni qilib bera olmaydi. Balki u narsani Allohning xohishi beradi. Dalil. Ibrohim alayhisalomni yoqib yuborishligi uchun mushriklar katta gulxan yoqishdi. Sabab bor. Oyoq qo'lini bog'lab otishdi. Sabab bor. O'tga tushdi. Kuydimi? Demak, o't kuydirmas ekanda. Allohning xohishi kuydirar ekan. O't bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Ibrohim alayhissalom o'zini o'g'li Ismoil alayhissalomni qurbonlikka yotkizdi. Oyoq qo'lini bayladi, yuzini yerga tegizdi, tomog'iga pichoqni qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhissalom so'yilishi uchun hamma ish qilindi. Pichoq kesdimi? Demak, pichoq kesmaydi ekan. Allohning xohishi kesar ekan. Pichoq bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Yunus alayhissalom qavm u kishini halok qilishi uchun dengizga irg'itishdi kemadan. Baliq yutib olib tushib ketdi dengiz tagiga. Dengizda tagi, baliqning qorni, havo yo'q. O'lishlik uchun hamma sabab qilindi. Yunus alayhisalom o'ldimi? Demak, havoni yo'qligi o'ldirmas ekan. Havoni yo'qligi faqat sabab ekan. Kim o'ldirar ekan? Allohning xohishi o'ldirar ekan. Musa alayhissalom Misrdan ana shu 600 ming yahudi bilan chiqdi, qochib. Dengizning oldiga keldi. Orqadan Firavn qo'shini bilan yetib keldi, qirib yuborishligi uchun. Agar yetib kelsa, haqiqatan qirib tashlaydi. Lekin kim xohlasa qirib tashlaydi ular? Kimni xohishi bilan bu ishga qodir bo'ladi? Lekin Alloh xohlamadi buni. Aksincha shu zolimlarni o'zini halok qilishini xohladi. Bironta odam yerdan bitta tosh olib Firavnning qo'shiniga otgani yo'q, Banu Isroil ichidan. Ular hech narsa qilmadi. Endi Allohning xohishi bo'luvdi, dengiz o'zi cho'ktirib qo'ydi. Tushunarli birodarlar, pichoq kesmaydi. O't kuydirmaydi. Suv cho'ktirmaydi. Alloh qiladi bularni. Siz bilan biz qilayotgan ishimiz bor yo'g'i sabab. Firavnning halok bo'lishiga alohida e'tibor bering birodar. Bu qissada bandalar qilish kerak bo'lgan bitta sabab yo'q. Alloh xohladi, tamom bo'laverdi. Ibrohim alayhissalomda odamlar o'tga tashashdi, sababni qildi. Ismoil alayhissalomda tomog'iga pichoq tortildi, inson sababni qildi. Yunus alayhissalomni tashlashdi. Bularning hammasida sabab bo'lib turib bo'lmadi. Sababni qilsa ham bo'lmadi natija. Ammo Firavn ishida sabab bo'lmasa ham bo'ldi. Kim aytgani bo'lar ekan? Kim aytgani bo'lar ekan? So'ranglar kattalardan. Bolam bezillamadi, Xudo aytgani bo'ladi deydi. Shuning uchun birodar, xotirjam bo'l. Biroq qo'rqitsa qo'rqib ketma. Biroq yaxshi narsani va'da qilsa ishib ketma. Ular hech narsa qila olmaydi. Agar Alloh bir ishni xohlasa, sababni ham kerak yo'q ekanmi? Astagfirullah. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Alloh bir ishni xohlasa bo'lishini, shu ishga bo'l deydi, bo'ladi. Sabab ham kerak emas. O'shuning uchun Allohdan qolmang birodar. Allohga tavakkul qiling. Qoida. Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin, birodar, Allohga suyanishing, Allohga tavakkul qilishing qanchalar kuchli, quvvatli bo'lsa, seni saodating ham shunga yarasha bo'ladi. Agar Allohga suyanishni bilmasang, Alloh bilan himoyalanishni bilmasang, shunga yarasha baxtsiz yashayverasan. Chunki Alloh taolo aytadi, astag'firu billah, ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Xoliq subhanahu va taolo aytayapti. Siz bilan biz yaratgan zot aytayapti. Bizni nima baxtsiz qilish, nima baxtsiz qilmasligini biladigan zot aytayaptiki, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Inson Allohning do'sti bo'lsa, tavakkul qilib turib, unga g'am qayg'u bo'lmaydi dunyoda. Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni yopib tashlayman desa, va desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin-u, hasbunallohu va ni'mal vakilda. Xotirjam bo'l. Bu yog'i nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Birov senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Birov senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun seni yuragingni siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Abbosni o'zining ulovlariga uchqashtirib olib, yosh bola ekan, bir qancha narsalarni o'rgatdilar. Ya g'ulam inni uallimuka kalimat. Ey bola, men senga bir qancha so'zlarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, Alloh seni saqlaydi. Alloh aytganda qabul, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqlagin, uni doim qarshingda topasan. Qachon muammoing bo'lsa Alloh hal qilib beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra. Ko'mak tilasang, Allohdan tila va bilginki, butun ummat senga biron bir foyda yetkazish uchun jamlansa, ular senga faqatgina Alloh yozgan foydani keltira oladi. Butun ummat. Agar butun ummat senga zarar yetkazishlik maqsadida to'plansa, ular Alloh yozganidan oshiqcha zarar yetkaza olmaydi. Chunki seni ustingga keladigan yaxshi yomon kunni yozgan qalam ko'tarildi, sahifalar quridi, ish bitdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib, Savr g'orida o'tirishar edi. Rivoyatlarga qarasak, o'rgimchak to'r solib qo'ydi. Bir kaptar kelib yotib oldi shu yerga. Mushriklar o'shagacha chiqishdi. Qarang, bironta sababni foyda qilmadi. Rasululloh hijrati uchun 10 ga yaqin sababni qildilar. Shimolga qaramay yurmasdan janubga qarab yurdilar. Kechasi chiqdilar, qo'ylarning izlari bilan tuyanisini yopishdi, g'orga kirib 3 kun o'tirishdi. Hamma sababni qildilar, ammo bu sabablarning bittasi foyda qilmadi. Quraysh baribir topib chiqdi shu yerga. Chiqishdi, Abu Bakr Siddiq va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning oyog'ini ko'rib turishibdi. Shunda Abu Bakr Siddiq yig'iladi. Nimaga yig'layapsiz, Abu Bakr? Ya Rasululloh, agar hozir oyog'ini tagiga qarasa ko'rib qolardi dedi. Robbisini va'dasiga tamomiy iymoni komil bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam, haqiqiy tavakkulchilarning ustozi bo'lgan Muhammad alayhisalom, "Ya Abu Bakr, ma zannuka bi isnayn Allohu salisuhuma" dedi. Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanaqa gumondasiz dedi. O'rgimchakni to'r to'sdimi? Dunyodagi eng nafis parda shumi? Eng nafis to'siq shumi? Alloh xohladi shu o'rgimchakni to'ri sabab bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz qilgan hech qaysi sababi foyda qilmadi. Shuning uchun birodar, seni sababing maqsadingga yetkazmaydi. Allohning xohishi yetkazadi. Allohning xohishi qachon bo'ladi senga foydasi? Hasbunallohu va ni'mal vakil desang. Qarang, endi shu yerda bitta sabab qoluvdi. Rasulullohga va Abu Bakr Siddiqqa. Bitta sabab qoluvdi. Qaysi sabab edi qilish kerak edi ular? Oxirgi sabab edi. Nima edi? Allohning va'dasiga ishonib jim o'tirish edi. Oxirgi sababni ham qildi, Alloh taolo saqladi. G'orda oldidan qaytib ketishdi. Shuning uchun birodar, hamma hisob kitobni qilasan. Свет o'chib qolsa движок, mon mikrofon ishlamay qolsa manovi, ona qori kelmay qolsa manovi, hamma sabablarni qilding, bari bo'lmadimi? Endi nima deyishing kerak? Nima deyish kerak shunda? Alloh shuni taqdir qilgan ekan, bo'ldi. Biz sababini nima qildik? Xotirjammisiz? Haqiqiy tavakkalchi qanaqa bo'ladi? Mana endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Men har safar hasbiyallohu va ni'mal vakil, hasbunallohu va ni'mal vakil deyapman. Allohga tavakkal deyapman. Men haqiqiy tavakkulchimanmi? Haqiqiy tavakkalchi inson qanaqa bo'ladi? Sababni puxta qiladi. Xuddi tavakkal qilishni bilmaydigan odamdaqa faqat sababni qiladi. Keyin sabablarni zo'r qilib qo'ygandan keyin sabab qilmagan odamdaqa Alloh o'zingga topshirdim deydi. Haqiqiy tavakkulchi qanaqa bo'ladi? Sababni zo'r qildi. Keyin sababni qilmaganda Allohga tavakkal dedi. Endi undan keyin qanaqa ish bo'lsa ham endi u rozi. Shu odam haqiqiy tavakkulchi. Hamma sababini qildimi domla? Tavakkalni ham qildimi domla? Bar bo'lmadi-yu. Sen tavakkalchi emas ekansan. Chunki haqiqiy tavakkulchi qanaqa natija bo'lsa ham undan rozi bo'ladi. Endi so'rayinchi o'zingizdan, siz haqiqiy tavakkulchi ekansizmi? O'shuning uchun ulamolar aytishadi, tavakkul 3 xil bo'ladi. Birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozilik, uchinchisi muhabbat. Birinchisi shikoyat qilmaslik, bu sabr darajasi deyiladi. Zohid insonlar sabr qiladi, shikoyat qilmaydi. Ikkinchisi rozilik. Bu Allohning taqsimiga, Allohning bergan kuniga rozilik. Bu sodiqlarning tavakkuli. Uchinchisi muhabbat. Allohning qilgan ishini yaxshi ko'rish, garchi sizga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Bu anbiyolarning tavakkuli. Tavakkulning birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozi bo'lish, uchinchisi yaxshi ko'rish. Endi tavakkulning samaralari. Mana endi nima bor bizga tavakkul qilsak, birodarlar? Birinchidan Allohning muhabbati bor. Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkulchilarni yaxshi ko'radi. Agar Alloh seni yaxshi ko'rgan bo'lsa, yutdi ikki dunyoda. Keyingi foydasi, rizqing keng bo'ladi. Hozir 99% odamning g'ami shu pul topishda, to'g'rimi? Ha? Pul topishda. Rasululloh aytadilar, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganinglarda Alloh sizlarning rizqinglarni xuddi qushni rizqini bergandek berar edi. Qush ertalab uchib chiqib ketadi, qorni och, kechki payt albatta qorni to'q keladi. Och qolmas ekan qush, birodarlar. Uni hunari yo'q, do'koni yo'q, sababi yo'q, uchib chiqib ketishinglar bor. Qush albatta qorni to'yib kelar ekan. Agar sizlar chinakamiga haqiqiy tavakkul qila olsanglar, qushni qornini to'yg'izgandek to'yg'izadi Alloh deyapti. Tavakkulning yana bitta samarasi shaytonning vasvasasidan omonda bo'lasan. Hamma qo'rqib bo'layotgan ishlardan vahimaga tushganda xotirjam turasan. Innahu laysa lahu sultonun alal ladina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Albatta iymon keltirgan va yolg'iz Allohga tavakkul qiladigan zotlar ustida shayton uchun hech qanday saltanat yo'q. Vasvasadan omonda bo'lasan. Jannatga behisob kirasan. Payg'ambarimiz aytadilar, meni ummatimdan bo'lgan 70 ming kishi bor, ular jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi. Sahobalar, ular kimlar ya Rasululloh deyishdi. U zot javob berdilar, o'zlarini kuydirmagan, kuydirib davolamagan, ruqya qildirmagan va Allohga tavakkul qilganlar dedi. Haqiqiy tavakkul qilgan odam jannatga hisob kitobsiz kiradi deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tavakkulning yana foydalaridan insonni azizlikka boshlaydi. Chunki meni ishim Allohning qo'lida. Alloh rizqimni yetkazadi. Alloh foydani ham, zararni ham o'zi beradi degan odam xo'jayin uni xor qilsa ko'tarmaydi. Biroq qo'rqitsa qo'rqmaydi. Alloh rizqni bitta eshigini yopsa, ikkinchisini ochadi, bitta shart izzat nafsi bilan chiqib ketaveradi. Kim Allohga suyansa, bas albatta Alloh g'olib va hikmatlidir. Tavakkulning yana samaralaridan haqiqiy tavakkul qilayotgan bo'lsang, bu seni qalbingda iymonni chin rost ekanligini dalili bo'ladi. Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Agar sizlar haqiqiy mo'min bo'ladigan bo'lsanglar, Allohga tavakkal qilinglar. Tavakkulning samaralaridan ishingni tuzatadi, ahvolingni o'nglaydi, fitnalardan, musibatlardan to'sadi. Haqiqiy tavakkul qilishlik, birodar, duolarning ijobati bo'lishining sababi. Haqiqiy tavakkul qilishlik maqsadingga olib boradi. Haqiqiy tavakkul qilishlik seni ikki dunyoda saodatli qiladi. Ana shu tavakkulga Imom Buxoriyda keltirgan bir hadisni hikoyasini aytib beraman. Rasululloh aytadilar, Banu Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Banu Isroillik kishidan 1000 dinor qarz oldi. Qarz olayotganda qarzni berayotgan guvoh keltir dedi. Hali qarz olayotgan Allohni o'zi guvoh dedi. To'g'ri ayting dedi. Menga kafil keltir dedi. Allohning o'zi kafil dedi. To'g'ri ayting dedi. Ma'lum vaqtda berishlikka 1000 dinorni qarz qilib berdi. Haligi odam molni oldi, dengizga o'tirib ketdi tijorati bilan. Pul berish kerak bo'lgan vaqt kelgan paytda 1000 dinorni oldida dengizni bo'yiga keldi. Boyaga odam tomonga ketadigan kema bo'lsa berib yuboraman deb. Lekin kema bo'lmadi. Shunda nima qildi? Bir katta yog'ochni oldi, ichini o'ydi, dinorlarni soldi, yamadi, dengizga uloqtirdi. Nima dedi? Parvardigor, o'zing bilasan, palonchidan 1000 dinorni qarz olganman. Kafil keltir deganida seni kafil deganman. Seni kafilligingga rozi bo'ldi. Guvoh keltir dedi. Allohning guvohligi yetadi dedim, unga ham rozi bo'ldi. Men pulni jo'natgani kema qidirdim, ammo topmadim. Mana endi mana yog'ochning ichidagi pul senga omonat, dedi, dengizga tashlab qaytib ketdi. Allohga o'ziga tavakkal qildi, 1000 dinorni yog'ochga solib dengizga tashlab yubordi. Va'dalashilgan vaqt keldi, haligi pulni bergan haqdor dengizni bo'yiga chiqib turibdi, kelishini kutib. Kema yo'q, bir payt g'o'la sohilga chiqib qoldi. Haligini ko'rdida, ha o'tin bo'lar, yaqarmada olib borib turib, yorug'ni ichidan tillasi chiqdi, haligi odam yozgan maktubi ham chiqdi. Endi narigi odam keyinroq yana boshqa 1000 dinorni olib turib, qarzni to'lagani keldida, uchradi haligi odamga. Men sizga vaqtida haqingizni beraman deb kema istab chiquvdim, bo'lmadi. Mana endi ko'tarib keldim deganda, seni yuborgan omonatingni Alloh yetkazdi menga dedi. Haligi 1000 dinorni olib, qo'lidagi bilan qaytib ketaverdi. Yog'ochni ichida omonati keldi. Nima uchun keldi? Nima qiluvdi? Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Unga suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin Allohga suyanishi va tavakkul qilishi qanchalar quvvatli bo'lsa, bandaning saodati ham shunga yarasha bo'ladi. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Ogoh bo'lingiz kim, albatta Allohning do'stlariga biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Dunyoda g'amgin bo'lmaysan, birodar. Dunyoda mahzun bo'lib yashamaysan, o'kinmaysan, g'amgin bo'lmaysan agar Allohga haqiqiy tavakkul qilsang. Qo'rqma, birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamasa. Biroq qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni olib tashlayman desa, bularga parvo qilma. Qo'lingdan kelgan sababni qilginda, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Bu yog'i nima bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi. Biroq senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Biroq senga zarar keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning yer yuzidagi eng ulug' narsa Alloh taoloning zikri. Agar Alloh taoloning zikri bo'lmaganida mana shu dunyo mal'un, la'natlangan bo'lar edi. Payg'ambarimiz aytganlar, dunyo la'natlangan, faqatgina Allohning zikri bundan mustasno. Qiyomat qachon qoyim bo'ladi? Yer yuzida Alloh taoloning zikrini qiladigan odam qolmaganda odam bolasi uchun yer yuzi harom bo'ladi. Shunda Alloh taolo amr qiladi, qiyomat qoyim boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisini zikr qiladigan kishi bilan Robbisini zikridan g'aflatda bo'lgan kishini tirik bir inson bilan o'lik insonga o'xshatganlar. Masalul ladzi yazkuru robbahu vallazi la yazkuru robbahu kamasalil hayyi val mayyiti. Robbisini zikr qiladigan kimsa bilan Robbisini zikr qilmaydigan kimsa o'lik bilan tirikni misolida. Odamlar bor, haftalar o'tib ketadi, bir marta Alloh demaydi. Na yotayotganda bismillah deydi, na turganda bismillah deydi, na ovqat yeganda bismillah deydi, Allohni eslamaydi. Bu qalblar o'lik qalblar, birodarlar. Odamlar bu masalada ikki turli bo'ladi. Yo Allohning zikrida doim bo'ladi, yo undan g'ofil bo'ladi. Bismillah dedingiz, zikr. O'tirganda bismillah dedingiz, zikr. Alhamdulillah dedingiz, zikr. Alladina yadhkuruna Alloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim. Alloh taolo o'zini solih bandalarini maqtaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayoti boshidan oxirigacha zikr bo'lgan. Uxlaganida, haloga kirganida zikrdan to'xtadilar Rasululloh, boshqa payt Rasulullohning hayoti zikr edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, shariatni taklifotlari juda ham menga ko'plik qilyapti, og'irlik qilyapti, bir yengilroq yo'lini topib bering" deb keldi. Tushunarlimi? 5 mahal namoz o'qishlik kerak, ro'zalar tutishlik kerak, Qur'on o'qishlik kerak, otani yaxshilik qilish kerak. Tahorat shart emas. Qiblaga qarab turishlik shart emas. Falondaqa kiyimli bo'lish shart emas, vaqt shart emas. Rasululloh aytdilar: "Qola la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah." Tiling Allohning zikrida to'xtamasin. Tiling Allohning zikri bilan namlanib tursin. Qiyinmasa faqat esdan chiqib qoladi-da. Mana bugun inshaalloh zikr haqidagi darsda eshitamiz, inshaalloh uyga borguncha hammamiz tasbih aytib ketamiz. To'g'rida uyga ketguncha jahimiz bekor ketyapti, hech kim yo'q yonimizda. Alladina yadhkuruna Alloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim va yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard robbana ma khalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban nar. Alloh taolo o'zini bandalarini maqtab shunday deydi. Ular turganda ham, o'tirganda ham, yotganda ham Allohni eslaydilar. Hamda osmonlar va yerning yaralishi haqida tafakkur qilib deyishadi: Parvardigoro, bu borliqni behuda yaratganing yo'q. Sen behuda ish qilishlikdan poksan. O'zing bizni jahannam azobidan asragin. Bu Allohning zokir bandalari. Yurganda, turganda, o'tirganda Allohni eslaydi. Endi buni muqobilida g'ofil bandalar bor. Ular Allohning zikridan g'ofil. Alloh taolo ular haqida aytadi: Astagfirullah, va la tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu va kana amruhu furuta. Va biz qalbini bizni zikr qilishdan g'ofil qilib qo'ygan, havoi nafsiga ergashgan va qilar ishi isrofgarchilik bo'lgan kimsalarga itoat etmang. Men uni qalbini g'ofil qilib qo'yganman, deyapti. Odamlar bor. Bugun bir marta Alloh dedingmi desangiz o'ylanib qoladi. Bir kun o'tib ketadi, bir hafta o'tib ketadi, bir marta bir duo o'qimaydi. Bunday kishilarni Alloh taolo qalblarini g'aflatda qo'ygan, qalblari Allohning zikridan qurib qolgan. Ular aytaymi nima bilan ovora? Musiqa bilan ovora bo'ladi. Mashinasida yursa muzika tinmay chopib turadi. Uyda o'tirsa tinmasdan muzika eshitadi, uxlayotganda ham muzika, turganda ham muzika, ishlayotganda ham muzika. Chunki shunaqasi singib qolgan. Qalbida muzika bor, muzikaga joy bor, Allohning zikriga joy yo'q. Demak, bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek qalbi o'lik insonlar. Zokir tirik qalb egasi, g'ofil o'lik qalb egasi. Bu ikkisi teng bo'ladimi? Solih kishilardan birini qizi vafot etdi. Haligi solih kishi uxladi, tushida vafot etgan qizini ko'rdi. Qizidan so'radi otasi tushida. Qizim, Alloh sizga qanday muomala qildi? Qizi javob berdi. Otajon, sizlar amal qilasizlar-u bilmaysizlar. Biz esa bilamiz-u, ammo amal qila olmaymiz. Subhanallohi va bihamdih ni eng yaxshi amal ekanligini bildim. Albatta u narsa, ana shu tasbih, bitta tasbih dunyo va uning ichidagi hamma narsadan ko'ra afzalroq. Subhanallohi va bihamdih. Subhanallohil azim. Kalimatan dedi Rasululloh, ikki og'iz so'z. Xafifatan alal lisan, thaqilatan fil mizan, habibatan lirrahman. Tilga oson, tarozida og'ir, Rahmonga eng yoqimli so'z. Subhanallohi va bihamdih, subhanallohil azim. Qiyinmi? Va la zikrullohi akbar dedi Alloh taolo. Allohni zikr qilishlik eng ulug' ish, eng buyuk ish. Va zakirinalloha katiran va zakirat a'addallohu lahum mag'firatan va ajran azima. Zikrda bo'lgan kimsaga Alloh taoloning mag'firati va'da qilinyapti. Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollar uchun Alloh mag'firat va ulug' mukofot jannat tayyorlab qo'ygan. Nech pul ketadi zikr qilishlik uchun? Qancha vaqt ketadi zikr qilishlik uchun? Prosta esdan chiqarmang. Ana endi uning muqobilida qalbi g'ofil bo'lgan insonni ko'ring. Bir kishi bozorga kirdi. Do'konga kiruvdi, do'kondor kassetasiga Qur'onni qo'yib eshitib turuvdi. Kirdi, yuragi siqilib ketdi. Yuzi burishdi. O'chiraman dedi. Nimaga? O'chir, menga yoqmaydi shu narsa. O'chirib qo'ydi. Musulmonmisan sen? Qalbing Allohning zikrini eshitgan paytda siqiladimi? Allohning kalomini eshitib qalbing yumshashdi o'rniga, erishdi o'rniga qatib qorayadimi? Ha, bunaqalar ham bor. Bunaqalar ham bor. Astagfirullah. Va iza zukirallohu wahdahu ishmazzat qulub. Qachon yolg'iz Alloh zikr qilinsa, iymon keltirmagan kimsalarning qalblari siqilib ketadi. Hatto ozonni eshitsam yuragi siqiladi. Subhanalloh, shunday bir qariyalarimiz bor, ozon aytsa to'xtab turadi. To'xtab eshitib, ozonni bilan takrorlab duosini o'qib keyin yurib ketadi. Zokirligidan bu qalbi. Allohning zikriga qalbi moyil bo'lganligidan. Endi qalbi g'ofil bo'lganlarchi? O'qidik oyatni. Biz qalbini bizni zikr qilishdan g'ofil qilib qo'ygan, havoyi nafsiga ergashgan kishilarga ergashmang. Ka'b ibn Malik aytadi: Man aksara zikrallohi faqad bariya minan nifaq. Kim Allohning zikrini ko'paytirsa, nifoqdan pok bo'ladi. Allohning zikrini kim ko'paytirsa, nifoqdan pok bo'ladi. Odamlar ikki toifa bu masalada. Zokirlar va g'ofillar. Rivoyat qilinadi, Sulaymon alayhissalom kunlarning birida u kishini shamol ko'tarib olib ketayotgan edi. Bilasizlar, u kishiga shamollar bo'yin sundirilgan, jinlar bo'yin sundirilgan, hech kimga berilmagan mulk berilgan. U kishini osmonda shu shamolda uchib ketayotganini ko'rib, yerda bir dehqon yerini chopayotib, ha, albatta ular zo'r hayotda-da, Davud alayhissalomning oilasiga katta xayriyat berilganda dedi. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga uni so'zini eshittirdi. Sulaymon alayhissalom u dehqon kishining oldiga keldida, shu so'zni siz aytdingizmi dedi. Ha dedi. Sulaymon alayhissalom aytdi: "Vallohi, maqbul bitta tasbih men uchun Davud alayhissalomning oilasiga berilgan narsadan ko'ra yaxshiroq" dedi. Subhanallohda bir marta aytilgan bo'lsa, shu qabul bo'lib qolgan bo'lsa, shu narsa Davud alayhissalomning oilasiga berilgan hamma narsadan ko'ra menga mahbubroq dedi. Davud alayhissalomning o'g'li Sulaymon alayhissalom, u kishiga berilgan mulk hech kimga berilmaydi, ammo bitta tasbih undan afzal deb aytayapti. Qalbingiz nima bilan taskin topadi? Nima bilan joningiz orom oladi? Shunga qarab sizni kimligingiz belgilanadi. Allazina amanu va tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ular iymon keltirgan, Qalblari Allohni zikr qilish, eslash bilan orom oladigan kimsalardir. Ogoh bo'lingiz kim? Allohni zikr qilish bilan qalblar orom olur. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Odamlar, mana aytdik, kimdir Allohning kalomini eshitsa yayraydi, kimdir yuragi siqiladi. Alloh taolo aytadi: qachon yolg'iz Alloh zikr qilinsa, oxiratga iymon keltirmaydigan kimsalarning dillari siqilib ketar. Qachon u zotdan o'zga butlar zikr qilinganida esa banogoh ular shodlanib keturlar. Masxaravozli gapi. Ya'ni shunga o'xshagan Allohning zikridan tashqari bo'lgan narsalar, kino haqida, siyosat haqida, bozor haqida, narx-navo haqida gapirsangiz qalbi ochiladi, qalbi yoziladi, ammo Allohning zikri bilan emas. Uylar bor. Allohning zikriga to'lgan. Qur'on tilovati, tasbih, tahlil, istig'for. Yana uylar bor. Vahshatga to'lgan, shaytonga to'lgan, muzgiga to'lgan. Allohning zikridan boshqa hamma narsa bor. Bizning uylarimiz qaysi toifasida? Ibrohim Adham solih ulug' insonlardan bo'lgan. Bir kishi aytadi, u bilan bir joyda birga tunashga to'g'ri keldi. Uxladik, ko'zim ochsam Ibrohim Adham yig'lab Allohni zikr qilib o'tiribdi. Ko'zim ketdi, ko'zim ochsam yana zikr qilib o'tiribdi. O'zimdan o'zim xafa bo'ldim deydi. Nimaga men shunaqa emasman deb turib o'zimga taskin berdim. Alloh taoloning oyatini o'qidim. Zalika fadlullohi yutihi man yasha vallohu vasiun alim. Bu endi Allohning fazlida. Masalan, qarasangiz, birov tinmay zikrda yurgan bolani ko'rib turib, kuykasida birovni Qur'onni rosa ham chiroyli o'qiganligini, qori bo'lganini ko'rib turib, havas qilib kuykasida orqasidan nima deb taskin berasiz o'zingizga? Allohning fazlida endi bizga bermab deb qo'yasiz. Birodar, Allohning zikri Alloh taoloning ulug' fazli marhamatidan. So'raylik, Alloh taolo siz bilan bizni ham o'zining zokir bandalaridan qilsin. Qalblar bor. G'aflatda yashaydi, g'aflatda o'ladi. G'aflatda yashaganligi uchun qiyomat kunida pushaymonga qoladi. Va anzirhum yawmal hasrati iz qudiyal amr va hum fi ghaflatin va hum la yu'minun. Ularni hasrat nadomat qilib qolinadigan kundan qo'rqiting. Bugun ular g'aflatdadirlar. Shu sababli ular iymon keldi. Hozir Allohning zikridan g'ofil g'aflatdami? Qiyomatda bu narsaga qattiq pushaymon bo'ladi. Jannatiylar ham pushaymon bo'lar ekan, birodarlar. Jannatiylar nimaga pushaymon bo'ladi? Jannatga kirib oldi-yu. Demak, hayoti zo'r bo'lgan u. Nimadan pushaymon bo'ladi ular? Allohni zikrisiz o'tkazgan soatlariga. Mana bugun kunimiz o'tdi. Necha marta subhanalloh, astag'firulloh, Allohu akbar dedik yo demadik. O'tdi. Aytsak ham o'tdi, aytmasak ham o'tdi. Jannatiylar Allohning zikridan tili to'xtab qolganligini eslashib o'zlari pushaymon yeshadi. Ey mo'minlar, na moli dunyolaringiz va na bolalaringiz sizlarni Allohning zikridan to'sib qo'ymasin. Yuz o'girtirib qo'ymasin. Kimki shunday qilsa, bas ana o'shalar ziyon ko'rguvchi kimsalardir. Qarang. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum avladukum an zikrillah. Allohning zikridan bizni to'sadigan narsaning ikkita ekanligini Alloh taolo aytayapti. Nima ekan u? Moli dunyo va farzandlar. Ko'chada tijorat bilan ovoramiz, uyga kelganda farzand bilan ovoramiz, Allohning zikridan g'ofilmiz. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqobir. Sizlarni moli dunyoni ko'paytirib to'plash Allohning zikridan mashg'ul qilib qo'ydi. Shu do'konda o'tirganda tasbih aytib o'tirsa bo'ladi. Yaqulullohu ta'ala ana inda zonni abdi bi va ana ma'ahu idza zakarani. Alloh taolo hadis qudusida marhamat qiladi. Men bandamning gumonidaman. Agar u meni zikr qilsa, men u bilan birgaman. Agar u meni o'z nafsida zikr qilsa, men ham uni o'z nafsimda zikr qilaman. Alloh sizni ismingizni aytsa, Alloh sizni eslasa, ishonarni yutkazmaysiz ikki dunyoda. Alloh sizni eslashligi uchun siz Allohni eslashingiz kerak bo'ladi. Bandani Alloh taoloni zikr qilishdan kim to'sib qo'yardi? Shayton to'sib qo'yar edi. Istahvaza alayhimush shaytonu fansahum zikralloh. Ularni shayton egallab olib, ularga Allohni eslashni unuttirdi. Shayton minib olgan yelkasiga, Allohni eslashlikdan unuttirib g'ofil qilib qo'ydi. Odamlar bor, bir haftada bir marta bo'ladigan juma namoziga kelmaydi. Juma, 3 juma paydarpay kelmasa Alloh taolo uni qalbini muhrlab qo'yadi. Endi Allohning zikridan tamomiy g'ofil bo'ladi. Osona bir haftada bir marta juma kelish, shuni ham qilmaydi. Nimaga? Xolamaydi. Nimaga xolamaydi? Shayton egallab bo'lgan. Qalbi g'aflatga botib bo'lgan. Ulamolardan biri aytadi: qalb uchun zikr baliq uchun suv kabidir. Suv baliq uchun qanchalar zarur bo'lsa, zikr qalb uchun shunchalar zarur. Suvsiz baliq nima bo'ladi? O'ladi. Allohning zikrisiz qalb ham o'ladi. G'aflat o'zi ikki xil bo'ladi. Allohning zikridan g'ofil ikki xil. Birinchisi katta g'aflat, bu iymonsizlik, kufr. Ikkinchisi kichik g'aflat, bu iymonli bo'lib turib Allohni zikr qilishdan beparvo qolishlik. Yunus ibn Matta. Alloh taolo u kishini Naynavo ahliga payg'ambar qilib yubordi. U kishi Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketdi. Mana shu qilgan xatosi uchun Alloh taolo baliqqa yuttirib yubordi. Baliq yutdi, dengizni tubiga tushib ketdi. Va mana shu joyda turib nima qila olardi aytinglar? Namoz o'qilarmidi? Yo'q. Ro'za tutalarmidi? Hech narsa qila olmas edi. Ammo tili zikrda bo'lishi mumkin edi. Baliq Yunus alayhissalomni yutib dengizni tubiga tushganida Alloh subhanahu va taolo Yunus alayhissalomga dengiz tubidagi jonivorlarning Allohga aytayotgan tasbehini eshittirib qo'ydi. Maxluq borki Allohga tasbeh aytadi, valakin la tafqahuna tasbihahum deydi Alloh taolo. Lekin sizlar tasbehini tushunmaysizlar. Alloh taolo Yunus alayhissalomni shu tasbehini anglaydigan qilib qo'ydi. Ya'ni Alloh taolo o'zi ishora qildi, tasbeh ayt, Allohni zikr qil, chiqib ketasan bu musibatdan. Uchta zulmat ichida qoldi. Baliqning qornidagi zulmat, dengizni tubidagi zulmat va ana shu osmondagi zulmat. Musulmon kishini boshiga musibat tushar ekan, qarzmidi, xavfmidi, qo'rquvmidi, nima bor edi qalbi yoqmaydigan. Shu duoni o'qir ekan, inshaalloh Allohning izni bilan chiqib ketadi. Fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q magar o'zing bordirsan. Ey pok Parvardigor, darhaqiqat men o'z jonimga jabr qiluvchilardan bo'lib qoldim deb nido qilgan paytini eslang. Zikr birodarlar, zikr tilga oson. Hech qanday mehnat mashaqqati yo'q. Faqat g'aflatda qolmasak bo'ldi birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Liyan aqul subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams." Subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar deyish men uchun deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, quyoshni nuri tekkan narsalarni hammasidan ko'ra yaxshiroq. Nima deb yuribmiz? 1 so'mni 2 so'm qilamiz deb yuribmiz. Nima deb yuribmiz? Dunyoda 3-4 chaqqasini qo'lga ketaman deb yuribmiz. Rasululloh aytayaptilar, quyoshning nuri nimaga tushadi? Hamma narsani yig'ishtirib kelsa, bitta narsa. Subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar desa, mana shu narsa men uchun afzal deyapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Zikr insonni najotga olib boradigan eng ishonchli yo'l. Zikr mo'minlar uchun shifo va rahmat. Zikr jannat ko'chatlarini ko'paytirishlik. Zikr amallarning eng yengili, eng yaxshisi, eng osoni. Zikr balolarni ko'tarilishiga sabab. Zikr xayriyatni kelishiga sabab, rizqini barakotli bo'lishiga sabab. Zikr shaytonning vasvasasidan qo'rg'on. Zikr mashaqqatlarni ko'tarilishiga sabab. Kimning hayotida mashaqqat yo'q? Hammanikida o'ziga yarasha mashaqqati bor. Zikrda bo'ling birodar, ko'tariladi. Zikr mag'firat va ulug' ajr. Zikr nifoqdan, hasratdan omonda bo'lishlik. Zikr Alloh subhanahu va taoloning roziligi. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zi yaxshi ko'rgan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.